Birodarlar, bu musulmon ummati mana bu oxirgi ikkita asrda bir baloga giriftor bo'ldi. Bu balo shunaqa baloki, musulmon bo'lmagan boshqa xalqlarga taqlid qilishlik balosi. G'arbga taqlid qilishlik balosi uchrab qoldi. Bu ko'r-ko'rona taqlid, birodarlar, odamlarni dindan, xulqdan, milliylikdan to'sib qo'ydi. Bu qarbilarning tushunchasiga ko'ra dunyo bir marta beriladi, hayot bir marta beriladi, undan imkoni boricha ne'matlanib, huzurlanib qolishlik kerak. Bir marta berilgan hayotda huzur halovat qolishlik kerak. O'shuning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa, hamma narsa bo'lsa. Bu ana shularni bergan targ'ibotning tushunchasi. Kattalar aytadi, balam sabr qil, musulmonchilik asta-sekin tez kelgan davlatdan. Bu ana shularni bergan targ'iboti, ana shularni bergan tushunchasining ta'siri. Ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat, taraqqiyot belgisi deb biladi. Yalim yalang'och yurishlik, erkak xotinni aralashib yurishligi, behayo bir kinolarni, musiqalarni eshitishlik ularni nazarida shu narsa taraqqiyot, madaniyat deb qaraladi. Bunaqa odamlarda hayotiga qarasak, g'ami faqat tashqi ko'rinishi. Kiyimi, jihozi, uydagi bir qulayliklari faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan. Bunaqa fikrda yashayotgan odam. Bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi, oxiratda ham bir alamli azobga qoladi. Shubha yo'q birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga, onalarga farzandlarni islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi Alloh taolo. Bugun sizlarni dininglarni mukammal qildim dedi. Mukammal dinimizda hamma narsaga birodarlar mukammal suratda ko'rsatmalar bor. Mana farzandlarni tabiati, fe'li aynishligini ayrim sabablarni ko'rib chiqamiz. Ko'r-ko'rona taqlid qilishlik. Bu zamonimizda aniq ko'rinib turgan narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda aytadilar, Ibn Umar roziyallohu anhudan: "Xoliful mushrikina aqful shawarib va awful lihay." Mushriklarga xilof qilinglar. Mo'ylarni olinglar, soqolni qo'yinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin aytayaptilar, mushriklarni qilayotgan odatlarga teskari ish qilinglar, xilof qilinglar. Payg'ambarimiz aytganlar, "Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum." Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ana shulardan. Bas u ana shu o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarning orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa, kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shularning orasida tiriladi. Shunday bir yigitlarni ko'rasan, kuch-quvvatga to'lgan, nihoyatda bir qad-qomati zo'r, belagi yerda ushlasa kindigini zo'radigan bolalar g'ami tashqi ko'rinishi. Aynida oldida soatlab turadi. Go'zallik salonlariga boradi. Bor ekan shunaqalar. Qayerdan oldi bu narsani? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Laysa minna man tashabbaha bi g'ayrina." O'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. O'zini bizdan boshqaga o'xshatganlar bizdan emas. Wala tashabahu bil yahud wala bin nasor. Yahudi va nasroniylarga o'xshamaydi. To'ylarni qaranglar-da. To'ylar kimlarni to'yga o'xshayapti? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi bular? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi?